Assalomu alaykum Samarqand. Mana Samarqandga katta yangilik, Pazdarxon, Ishtixon qayerga bo'lsa bemalol borib xizmat qiladigan, kanalizatsiya uchun, suv uchun, hovlilarga kira olmaydigan joylar uchun hovl tomorqani ishlari bo'ladimi, qanaqa qurilish, buzish, tuzish bo'ladimi? Mana ekskavatorning minisi bemalol transhiya, ariq, latok uchun joylar hammasini buzib, tuzib, kovlab, hammasini qulayligini qilib beradigan texnikamiz. Hoji aka, bundan sizga qulayini topolmadik. Mana bemalol hozir buni qiladigan ishlarini ko'rsatamiz. Betonni kesish bo'ladimi? Betonni kesib, kovlab, tish bo'ladigan, tishigacha bitta odamning o'zida hal bo'ladi. Ikkita, uchta usta izlab sarson bo'lib yurmaysiz. Hammasi bitta odamning o'zi bilan bo'ladi. Katta texnika kira olmaydigan darvozaxonalardan ham bemalol kirib, ishingizni bittada bitirib ketadigan texnika mana shu. Hozir buni qobiliyatini ko'rsatamiz. Transhiya kovlagan joyini ko'rdik. Xuddi shunaqa xizmatlar kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol pastda nomerlar qoldiramiz. Mana Mirjalol akamizning o'zi bilan ham hozir suhbat quramiz. Mirjalol aka, yana xuddi shunaqa zakazlar bo'lsa, qayerlarga boramiz? Samarqand bo'ylab hamma joyga vizit bo'lgan joylarga boraveramiz. Samarqand atrofidagi hamma tumanga chiqamiz. Hamma tumanga chiqamiz. Parniklarchiga ham kirasiz. Hamma ishlarni qilamiz. Darvozaxonalaringiz kichkina, kirish joylarga katta texnika kirmaydigan, endi qo'l bilan kovlashning hech qanaqa hojati yo'q. Mana texnika. Mana sizga yana nima kerak, usta akalar? Agorod deysizmi, latok deysizmi, kanalizatsiya deysizmi, turba o'tqazish deysizmi, hammasini qilib beradi. Yerlar tekislab, uyni ag'darish farqi yo'q. Bundan qulayini sizga topolmadik, hoji aka. Boshqa viloyatlarga ham chiqamizmi? Chiqamiz. Pulini, ishtirini kelsak bo'ldi. Lubboy viloyatga chiqamiz. Hammasi soqqasida. Hammasi narxlari ham shirin narxlarda. Hozir Mirjalol akam nomerini pastga qoldiramiz. Bemalol svязga chiqib, texnikani olib boradi, ishni bitiraverasiz. Boshqa narsa qolmadi o'zi. Qo'l bilan, lapatka bilan kovlaydigan zamon o'tdi. Mana texnika tayyor. Samarqandda bitta.